Hoy bolam, hoy, shoshma. Ket, choyingni ichib ol. Assalomu alaykum, ada. Yo'q. Og'ayni kuttirdi, shoshayotgandim. Hoy bolam, hoy. Vaqtliroq kelgin. Xo'p. Bolasi tushmagan. Og'ayni, ja chiqishi qiyin desani ham. Ko'rmaysanmi odamlarni? Har gal ko'chaga chiqib ketayotganda voqliroq kel, voqliroq kel, izoralla odam. Yosh bola emasman, ko'chaga o'ynagan emas, ishlagani chiqaman, u. Ha. Shunaqa ekan. Babi telefon qarab tur. Hozir adamga telefon qilaman. Аппарат вызываемого абонента выключен. Отправьте СМС. 2 yildan beri otam shu telefonni ko'tarib lab berishlariga zoriman. Bir minut bo'lsa ham gaplashsam qaniydi. Choyingni ichib ol, ishdan vaqtliroq keladigan otangni. Borida qadriga yetmaysanmi? Sen otangni sog'insang uyingga kelasan. Ammo otamni sog'insam qabristonga boraman. Har doim yonimda, men bilan birga bo'lardi. Yo'q, adashgan ekanman. G'animat ekan otamiz, g'animat ekan. Oy, otang gapirganida uf dema. Ertaga olamdan o'tgandan keyin har bitta gaping senga azob berar ekan. Har bitta gaping. Bor otangni oldiga kir. Bor. Qo'lda xabar ol, nima kerak otangdan, bor. Puling bo'lmasa men beraman. Bor otangni xabar ol otangni. Bor o'rtoq, iltimos bor. Menga o'xshab erta sanib qolma, bor. Bor. Bor, tush mashinadan, bor. Bor otangdan xabar olmaysanmi? Otajonim mana, ey jonim to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Sizni o'rningizni hech kim bosolmaydi, adajon. Sizni yomon sog'indim. Keling. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring.